Xorazmdan Qashqadaryoga kelin bo'lsang. Assalomu alaykum, chaqqonmisiz? Ya, ulay sizga man chakmayman, dadangiz chakanlar. Yo'q, chaqqonmisiz, salomatmisiz degani. Sal qo'lli sirim ochilishi. Hamsayalar chiqib qolsa, kelin salom qil. Hamsaya novi? Hamsaya endi qo'shnida. Ko'ngilchi desangiz a? Nima deyapsan, bala, umuman tushunmay gapingga. A shu giddi kuyganni aytsa, ertalabdan turaychi edim, sallani oldinga boraychi edim, u bu joyga o'tiraychi edik. Shunda hamma gap chiydim qo'shsa, Qashqadaryocha bo'ladi ekan. Kelin, o'g'limga bir kadi tayyorlaylik. Juda yaxshi ko'radi-da. Kadi? Manga ko'rsataman Azamat kadini. Balayizmi, Azamat sansiraysiz. Aytgancha nima dadangiz gapirmayapsiz? Bizda 2 yilcha atama gaplash mumkin emas. Tushunmadim baribir. O'g'lim kelsa tarjima qilib beraman. Azamat og'a, aprelda suvda bor, shundan akkeling. Balam, apreligan порошок zo'r ekan, o'shani olib kel. Bir-biringlar tushunmayapsizlar, lekin bir xil gap gapiryapsizlar-da. Yigit kelyapti-ku, порошок xotiniga beryapti-ku. Kirlar yuvilibdi-ku, toza bo'lyapti-ku. Bu nima endi, Azamat? Kelin, qachon endi tuxum barak yeymiz? Yumurta barak pishirib bersam bo'ladimi? Xorazmdan kelib olish zo'r ekanda. Tili shirin, o'tgan kun tez gapirsa, qo'shiq aytyapti deb o'ylab ketibman. Uyi uzoqligi unasiniki ham ketib qolma ekan. Lekin bitta minusi bor ekanda. Qandoqqa minus, dada? U qalin puliga bitta pochkam sotuvdik-ku, o'sha og'riyapti-da.